Assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Dadam yaxshimilar? Aleyküm assalam kızım. Tuzum sen? Uydagilerin yaxşı mı? Kudam yaxşı yürüptü mü? Xudoga shukr, rahmat, yaxshi yuribdilar. Hammamiz yaxshimiz, xavotir olmang. Oyijon, tinchlikmi? Ertalabdan telefon qilibsiz, kayfiyatingiz ham yo'q. Tinchlik bolam. Shu desang, kechasi Salimjonni tushimda ko'rdim. Ha. Shunga xavotir olib, qo'ng'iroq qilyapman, bolam. Ha, oyijon, bekorga tushingizga kirmabdi-da unda. Tunov kuni muzqaymog'i bergandim. Shamollab qolgan. Kechasi bilan yo'talib isitmalab chiqdi. Oyijon bilan ertalab kecha oldida o'tirib chiqdik. Aytdim-a o'zim ham, nega bunaqa tush ko'rib qoldim deb. Doktor chaqirdinglarmi qizim? Chaqirdik oyijon. Ertalab kelib ukol qilib ketishdi. Hozir isitmasi tushgan, ancha yaxshi, xavotir olmang. Ha, unday bo'lsa yaxshi. Kuyovimdan xabar bormi? Yaxshi yurgan ekanmi? Ha, gaplashib turibmiz. Shukullada kelib qolsalar kerak, xudo xohlasa. Rustam akam tezroq kelsalar yaxshi bo'lardi oyijon. Salimjon ham Rusa dadasini sog'ingan. Bola otasini sog'inadi-da albatta qizim. Mayli oyijon, yaxshi o'tiringlar, o'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p, dadamga salom ayting, xo'p? Mayli, rahmat, xo'p. Ha jura? Ha dostum, narsalarni tayyorladim. Bo'ldi, ketishga tayyorman. Safar qaradim qani ke. Ha. Ha og'ayni, bora qolay endi. Shuncha ishladik. Uyga bormasam bo'lmaydi. O'g'limni juda ham sog'indim. Har gaplashganimizda dada qachon kelasiz deydi. Yurak bag'rim ezilib ketadi. Ha, nimasini aytasan? Endi og'ayni, o'zimiz tarafda ham biron bir ish topilib qolar. To'g'ri, bu yerda ishlab kam bo'lmadik. Lekin o'zingni yurting boshqachada. To'g'ri aytasan, do'stim. Ming qilsa ham bu yerlar bizga begona. Senga havasim kelyapti. Oilangni bag'riga qaytyapsan. Hali ham kech emas. Ha, yur birga ketaylik, do'stim. Yur, desam ketmayapsan-ku. Men hozir ishlashim kerak, Rustam. Hali uyimni chalasi bor. Men ham o'g'limni sunnat to'y qilmoqchiman. Hozirroq kamchiliklarim bor. Qanday agar imkon bo'lsa, hozirroq sen bilan ketardim, lekin Xudo xolisa kuzdaga boraman endi. Albatta, albatta. Menga qara, sen xavotir olma. Bergan omonatingni ayolingga yetkazib qo'yaman. Shirinliklarni farzandlaringga beraman. O'zingni ehtiyot qilgin. Omon bo'lgin, do'stim. O'zingni ehtiyot qil. Hammaga salom ayt. Nasib qilsa yana ko'rishamiz. Albatta. Alloh nasib qilsa. Qani, kel. Yo. Seni bir bag'rimga bosay. Nima? Vidolashmoqchimisan? Aeroportda kuzatgani bormaysanmi? Boraman, boraman. Shu musofir yurtda senga suyanib qolgan ekanman. Sen narsalarni yig'ishtirib tur. Men ovqatni harakatini qilay. Ovqatlanib, keyin birga chiqib ketamiz, xo'pmi? Mayli, do'stim. Vaqt bor ekan, ovqatlanib keta qolay. Xo'p. Men ungacha uydagilarga qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Xo'p. Абонент занят. Пожалуйста, перезвоните позже. Абонент банд. Илтимос, кейнрок қоңғыроқ қилинг. Абонент занят. Яна банд деяпти. Қизиқ. Шунча пайт ким билан гаплашиш мумкин, а? Thank you.
Yasin vel Kur'an-ı Hakimi inneke lemelel mursaline ala sıratı mustakim. Bufcan, dedem kaçan kelediler? Dedez mi? Hademe keledi. Ularını cüdeyen sağın gittim. Oy canım, sen canım baremi sağın değil mi? Sağın gittim. Sizge telefonda etti ki hademe baremen dedi. Yakında kep kalad bala canım. Benim dedeğini cüdeyem sağındım. Sağındım balam. Ha balam, bir dakika gel. Gel balam. Otur. Bana kara. Eğer dedeyiz sizge köp şikolatlar, oyuncaklar, her kıl narsala ap gelse, ben geyem verirsin mi kantizden? Ha, siz geyem veririm ha. Vay, mazzakalı yerekemizde ha. Vay canım bana, örgülüp gittik. Sizden iyi, örgülüp gittik. Dedeyiz sağınıp sizde. Vay, benim sağındım. Kaçan kelerken de oturup ben. Örgülüp gittik senden, örgüle. Kim var? Mehman geldi, mehman. Vay, karınçı. Kimdir, çakır yaptı mı? He, mehman geldi. Oye. Mehman geldi. Dadacan. Kimdir, var mı yüde? İyi, salımcan. Örgülsün, vay, bola gelene. Bola canım. Oh, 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 oh. Vay, bola. Yaş geldi mi? Yürüpsen mi? Vay, katta bu kapsan ki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ona canım. Ana canım, yaxşı mısınız? Yaxşı oturupsiz mi? Yaxşı mısınız? Salamat mısınız? Kan yürü bala. Gittik. Yürüka, yürüka. Vay bala gene mi? Vay bala rinda vur gene. Vay bala. Bana. Gel ki bala mı çıkak o. Kan? Vay bala mi? Keke oturak bak. Vay bala gene ama. Keke bala mı? Ke otur oturak bala mı? Vay kudayım. Esalaman keldim ilohim, men kelganim kim bo'lsin ilohim. Omadlaringni bersin. Allohim ko'rishganimga shukr. Alloh o'zingga shukr bolam. Yaxshimisiz onajon? Yaxshiman bolam. Yaxshi o'tiribsizmi? O'rgilib ketay, ozib ketibsan ha bolam. Endi begona yetta yurish o'zi bo'lmaydi-yu. Sen qalaysan? Katta bola qilib qo'yibsiz-ku? Katta bo'lib qoldi, juda ham sog'indim seni bolajon. Sizni qiynab qo'ymadimi? Yo'q, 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 qiynagan yo'q bolam. Oygul ko'rinmaydi oyi? Voy. Oygulmi? Voy, oygul ko'chani süpürüyordu o da. Haa, ya süpürgü yotgani da. Lekin o'zi ko'rinmadi. Qo'shlar tomonga o'tdim ekan ha. Voy, men qarab kelay bo'lsa. Yo'q, yo'q, o'tiring oyijon, o'tiring. Men yuz qo'llarimni yuvib olay, keyin bahorcha gaplashamiz. Necha kelib qolar? O'rgilib ketayni, voy, bir ham ozib ketibsan ha. Voy, o'rgi bo'ylaringda o'rgilayni, o'rgilayni. Voy, xudoga shukr. Dadam keldi, voy jonim bolam, dadam keldi. Voyni chaqirishimiz kerak. Bor, chaqirib kelasanmi oyini? Bor. Voy, men choy tayyorlab turayda. Voy, xudoyim ey. O'zini yurtining suvi qanday mazza ya. Voy. Rustam aka keptilar. Xayriyat, esalomon yetib keldim-a. Assalomu alaykum, adajonsiz. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Ha, xotinjon? Hı. Bormisiz? Borman. Men Rossiyadan keldim. Siz ko'rinmaysiz. Mana keldik-ku. Yaxshi. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Biz sizni sog'indik. Men ham sizlarni juda ham sog'indim. Bismillahir rahmanir rahim. Voy bolam ey. Yaxshi keldin ya. Voy voy voy. Ey, bola jonim. O'zingiz qiynalmay o'tiribsizmi oyijon? Yo'q-da, voy, sog'indim juda seni bolam. Men ham sog'indim juda ham. Voy, chet elda ishlash oson bo'lmasa kerak bolam, qara.
judayam ozib ketibsan o'rgilib ketay. Voyjon. Nega ozib ketaman? Hammasi joyida. Voy, assalomu alaykum bo'lding. Ko'zlarim to'rt bo'lib ketdi-ya bolam. Ha, endi shu yerda men Xudoga shukr. Sizning yoningizda bo'laman, Xudo xolasa. Rahmat, rahmat bo'lam. O'zim voyjonim. Ona yurgilsin. Olay voyjon. Rahmat. Ha. Ukam ishga ketganmi? Ishga ketgan edi. Hademe kelib qoladi bolam. Ha, ishlar joyidami o'zi? Joyida, hamma joyida. Voy, biram seni ham sog'inib ko'p o'yladi de, voy, akam qachon kelar ekan, voy, jigaringda endi. Ha, bizikilar sizni qiynab qo'yishmadi? Yo'q, bolam, nega qiynaydi? Axir na beramki, o'rgilib ketay sendan ham. Rahmat, voyjon. Ancha katta bola qilib qo'yibsiz. Katta bo'lib qoldi-da, bolam. Keling, siz oshga urining. Mana bu stollarni chiroyli qilib tuzating, kengroq qiling, xo'pmi? Xo'p. Rustamjonni ko'ramiz deb qarindosh urug'lar, qo'ni-qo'shnilar kutishayotgan edi. Men o'shalarda aytib chiqay. Hammasi kelishsin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, ajon. Hoziroq boshlayman. Ha, oyi. Opalarimni ham chaqiring. Jiyanlarimni olib kelsin. Ularni ham juda sog'inganman. Voy, albatta chaqiraman. Hammasini chaqiraman. Ularni ham ko'zlari to'rt bo'lib o'tiribdi seni ko'ramiz deb. Kelsin. Albatta, xo'p. Xo'p bo'lam. Aytgandek, ukam mashinani haydab turibdimi? Voy, ha, haydayapti. Men ko'chaga chiqsam, biror joyga borsam, hoji oshiga borsam, olib borib tashlab kelyapti. Olib borib kelyaptimi? Olib kelyapti. Baraka topsin, baraka topsin. Salimboycha, Salimboy. Qachon mashina haydaydi, ha? Ol, ol choyingni, ol bolam. Ol ich. Hormo Oygul, nimaga harakat? Salomat bo'ling. Siz kelishingizga ziyofat beryapmiz-ku, shunga oshga harakat qilyapman. Mehmonlar kelishadi. Seni oshingni juda ham sog'ingandim-da, lekin. Shunaqami? Ha. Aldamaydi. Yo, nimaga aldayman? Qiziqmisan, ishonmaysanmi? Yo, nega ishonmas ekanman, ishonaman. Aytgancha, siz nega turib oldingiz? Yo'ldan kelgansiz, charchagansiz. Birpas yotib dam olmaysizmi? Yo, to'g'ri-ku, lekin hozir opamla kelishadi. Keyin ko'chaga chiqa olmay qolishim mumkin. Rahim do'stim oilasiga omonat berib yuborgandi. Shularni tashlab kelmasam bo'lmaydi. Shu bugun borishi shartmi? Ertaga olib borib berarsiz? Endi do'stim qo'ng'iroq qilganda Rustam tog'alaringdan sovg'a berib yubordim, olib borib beradi deb. Bolalari kutishyapti-da. Tez qaytaman. Tezroq borib keling. Ha, aytganday. Boya, qayerda eding? Tuziroq ko'rishmadik ham. Mana keldingiz, eson-omon, Xudoga shukr. Hozir do'stingizga borib keling, keyin bafurjo o'tirib gaplashamiz. Mayli. Yo'lda ehtiyot bo'ling, ha? Xo'p, xo'p. Tezroq keling. Xo'p. Qop ketmang. Ey, xo'p dedim-ku. Alo. Abu, bir yil deganda chet eldan qaytibsiz u. Bizga xabar bermabsiz-da, og'ayni. Hamid, senmisan? Nima, bola razvedkada ishlaysanmi? Kelganimni qayerdan eshitdingdarru? Ha, opaylarni ko'rgandim. Shoshilib ketayotgan ekanlar. Sababini so'rasam, Rustamjon chet eldan qaytibdi, shuni ko'rgan ketyapman dedilar. Ha, tushunarli. Qoyilman lekin. Ha, mayli. Yaxshi yetib kelgan bo'lsang bo'ldi, og'ay. Abu, kechga bir choyxona uyushtursak, nima deysan? Seni bahonangda biz ham bolalar bilan bir diydorlashib olarmidik. Et tomoqlar ham qurib ketdi-yu. Obbo, shu bugun kelgan bo'lsam, osh ishing shartmi? Bu safardan kelgan u uyda dam olsin ham demaydi. Mayli, og'ayni. Sen nima desang shuda. Faqat bugun emas, ertaga qilaylik shu ishni. Bugun juda ham charchaganman.
Keyin uyda mehmonlar ham bor. O'sha yerda qolmoqchiman. Ertaga bolalarimni uyga tashlab keyin boraman, bo'ladimi? Zo'rsan-da og'ayni. Mayli. Ertaga bo'lsa ertagada. Men unda bolalarga xabar qilib qo'yay. Ertagalikka tayyor bo'lib turishsin. Ko'rishamiz. O'zingni ehtiyot qil. Bo'pti, og'ayni. Kelishdik. Mayli oyijon. Bo'pti. Yur. Bularni ham olib. Yur bolam. Bering oyijon. Yaxshi bo'ling oyijon. Sog' bo'ling. O'zingizga ehtiyot qiling. Rahmat. Xo'p. Sizga katta rahmat. Xo'p. Voy jonim asalim. Yaxshi. Boshqa kelgina? Xo'pmi? Kelaman. Oyijon. Yaxshi o'tiring. Xo'p bolam. Xo'p. O'zingizga ehtiyot qiling. Xo'p, xo'p. Yaxshi bolam. Bularga salom deb. Yo'llaring bexatar bo'lsin bolam. Ketdik. Bo'pti. Ehtiyot bo'linglar. Ilohimi, salomat yetib olgan uylaringga. Amin. Alloh akbar. Bormisan Tohir? Ko'rinmaysan-ku. Nimalar qilyapsan? Ye, mashina olsanmi? Tabriklayman. Rahmat, rahmat. Rahmat. Yuribmiz shu tirikchilik deb pana-panalarda. Ye, qoyilman. Biz bu yoqda o'lib tirilib ishlab bitta velosipedga ham pul orttira olmaymiz. Bir tayinli ishing yo'q. Mashina qanaqa qilib olding jo'ra? Ha endi. Hozirgi kunda do'stim, gap bilsang bo'ldi. Hamma narsang bo'ladi. Ey qoy. Quruq gap bilan ham mashina olsa bo'lar ekan-da. Bo'ladi do'stim, bo'ladi. Shu desang, shaharda bir ayol bor, juda ham bor. Xo'sh, yaqinda un bilan tanishib qoldim. Eri o'lgan ekan. Xullas, bir ikki yaxshi gapirgan edim, shartda yopishib olsa bo'ladim. Ya qoyili. Undan keyin yaqin bo'lgandan keyin tashvishlarimni aytdim. Biroz qarzga botib qoldim. Yaqinda mashinamni sotdim degandim. Nima deydi degin? Xavotir olmang jon. O'zim sizga yordam beraman deb mashina olib bersa bo'ladim. Ya boplabsan qoyili. Ja ilonni yog'ini yalagan bolasan-da. Ha endi bilasan-ku do'stim. Ustam kelaman dedi. Xo'sh. Ket, shaqo. Ehtiyot bo'l. Aha. To'xtaman. Sumkamni olib, sen o'tib tur. Sizlar kirib turinglar. Xo'p. Labbay. Alo. Rustam. Ha, kelib qoldingmi? Kela qol, kutib o'tiramiz Tohir bilan. Ha, ha, hozir uyga keldim. Narsalarni uyga qo'yib, keyin o'tib boraman, bo'ladimi? Ha, menga qara. Ya, anundan olgin, esingdan chiqib qolmasin. Ha, o'sha uchun o'tiramiz o'zi. Xavotir olmang, oboraman, xavotir olmang. Bo'laqa. Bo'pti. Zahar ichmaysanlarmi? Yo'lda kelyapti ekan. Ha, yaxshi. Anu Rossiyskisidan zakaz qilgan edim. Hozir olib keladi. Bir maza qilib o'tiramiz. Ol. Dadajon bering. Ye? Og'irlik qilmaydimi? Yo'q. Barakalla. Onasi? O'g'limiz ham katta bola bo'lib qopti-ya. Ha, bu ancha dastyor bo'lib qolgan-a? Menga uy ishlarida yordam beradi. Nega turibsiz ostonada ichkari kirmaysizmi? Ha, onasi men shu choyxonaga borib kelmoqchi edim. Og'aylarim chaqirib qo'yishmayapti. Kelganimni eshitib choyxona uyushtirib qo'yishibdi. Shunga borib kelmoqchiman. A, o'zi charchagandingiz, kecha yo'ldan kelgansiz. Uning ustiga mehmon kutganmiz. Bugun dam olsangiz bo'lardi, ertaga ham boraverardingiz choyxonangizga. O'zimga qolsa ham borgim yo'q. Lekin nima qilay? Bormasam bilasan-ku, bir yil orqamdan gapirib yurishadi. Ha, bu gapingiz ham to'g'ri. Imkon qadar tez qaytaman, xo'p? Sizlar yaxshi o'tirib turinglar. Xo'pmi, o'g'lim?
Bo'pti. Mayli. Yaxshi borib keling. Xo'p. Hormela. Ye Rustam. Hamid. Do'stim. Bo'ying cho'zilib ketibdimi? Ye qoyil. Ko'rinishingga gap yo'q. O'sha o'shasan-e, bir yil o'tgan bo'lsa. Rossiyskisidan olib kelmagan bo'lsa, ketur. Ya, avval ko'rsang-chi, olib keldim mana shuni. E, do'stim, bormisan? Yaxshi kelding. Qalaysan? Yaxshi yuribsanmi? Qoyil. Ke. Mana, so'ragan narsalaring. Ha, yaxshi, yaxshi. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Ishlaring yaxshimi? O'zingizlar qaysizlar? Rahmat. Yaxshi. Ko'rinishingga gap yo'q. O'zgarmabsan. Qoy. E, haligi Rahmat sen bilan ishlayaptim. Ha, ishlayapti, yaxshi. Yaxshimi, yaxshi. Yurtdimi? Ha, kelmoqchi edi, biroz ishlayib keyin bora qolay dedi. Ha, yaxshi. Kecha qurilish qilayotgan ekan. Uyini yonidan o'tgandim. Uy solishyapti. Uyni ustol ishlayotgan ekan. Ha. Unda men oshdan xabar olay. Oshni tezlatib keyin maydalab gaplashib o'tiramiz, ha? Mayli. Elektrmey tur, gaplashib turinglar. Xullas, Moskvadagilar qalay? U yerdagi qizlar o'zbeklarni juda yaxshi ko'rishadi, deyishadi. Ha. Ha yo'q, o'rtoq, ish bilan bo'lib ular bilan ishamaganim yo'q. He, o'ris qizlar u yerda qolib, biznikilar ham ko'payib ketdi. Xullas, yaqinda orqa mahallada bittasi kelin tushirdi. Shu desang, ko'chani sipirishi bahona qilib, har kuni ko'chaga chiqib ketar ekan ertalab. Eri shubhalanib, bir kun orqasidan poylabdi. Bundoq qarasa, yigiti bilan qo'l ishlashib turganmish, do'stim. E, menga qaragin. Salog'izingga qarab gapir. Men ham chet elda ishlab keldim. Nima deganing bu? Do'stim, nega o'zingga olasan? Men senga aytayotganim yo'q. Shunaqalar bor deyapman, xolos. Ha, xullas. Ol, do'stim. Menga quyma, men ichmayman. Do'stim, yo, ancha bo'ldi. Sen bemalol. Hamon o'zing bilasan. O'zingda nima gaplar? Ha, shu, tinchlik yurimmas. Yaqinda shu desay bittasi bilan tanishdim. O'zini shaxsiy go'zallik salonlari bor. Boy bitta millioner ayol. Eri o'lgan ekan. Ismini aytmaymanu, shon bilan ancha apoq-chapoq bo'lib qoldik. Xullas, u menga ancha yordam berdi, do'stim. Ha, mayli, hammamizga ham inson bersin. Bersin, bersin. Ol, do'stim, ol. Qani? Xo'sh, yigitlar, xormanglar, xormanglar. Bormisan, ey? Rustam? Nega olmayapsan? Yo'q, men. Qo'y, Rustamga, ey. Men ancha bo'ldi. 3000 deyaptilar-ku. Necha yil deganda bir ko'rishdik. Biz uchun olmaysanmi? Do'stim, xo'p degin. Men ancha bo'ldi ichmay qo'yganimga. Mayli. İçmese zorlaşıyor. Hoş. Hani? Uyçe. Ol dostum. Yaşa. Rustam. Sana sağ salamat kaydıp gelgeni üçün içeceğimiz. Kanı ol. Kanı. Koy versin. Bu tilgen iki üç oladı bu. Bu yeti var kuma. Ol dasturhan yakarasın ki. Kanı. Ofitsiant, ovqatni tezlatib yuboring. Xo'sh, yigitlar. Va nihoyat mana. Bir necha yil deganda yig'ildik. Sen kelmaganingda
Bu bilan hali ham ko'rishmagan bo'lardik. Seni bahonangda ko'rishib o'tiribmiz. Shu yerda bo'la turib, xabar olmaydi bu. Ha, endi ishimiz ko'pda, do'stim. Ishing ko'p emas. Sen mana buni oshirasan. Rustam, olsang-chi? Ha, olyapman, rahmat. Ol, do'stim, ol. Tohir kimni aytdi ekan? Nahotki Oygul ham boshqa erkaklar bilan tanishib yurgan bo'lsa. Chet eldaligimda siz bilan gaplashib turaman degandi. Telefon yuborgandim. Kelgan kunim ham negadir ko'cha supurgani chiqib yo'q bo'lib qoldi. Boya ham qo'lida telefon turgandi. Ya, ish qilib adashayotgan bo'lay. Tavba qildim. Tavba qildim. Telefoni toza. Tekshirdim. Faqat uydagilarning raqami bor. Yoki tozalab yurganmikan? Ha, nima qilsam ekan, hayronman. Kech bo'lganda nega qo'lida telefon turibdi? Qiziq. Tohirning gaplarida ham jon borga o'xshaydi. Biz u yoqda ishlab yuraveramiz. Bu yoqda esa bular nima qilyapti, Xudoning o'ziga ayon. Ilgari Oygulni telefon bilan ishi ham yo'q edi. Hozircha. Hozir qo'lidan telefon tushmay qopti. Hatto choyxonaga borishimga ham ko'p qarshilik qilmadi. Yo'q. Bu yerda bir gap borga o'xshaydi. Yoqqa ber. Voy, Rustam aka, qachon keldingiz? Ha, qachon kelganimni ham bilmadingmi? Kim qo'ng'iroq qildi? Hech kim qo'ng'iroq qilgani yo'q. Kim qo'ng'iroq qildi deb so'rayapman sendan, ha? Qachon kelganimni ham bilmadingmi? Xo'sh, kim kelish kerak edi? Voy. Gapir, kim qo'ng'iroq qildi? Gapir. Nega jahlingiz chiqadi? Voy, nima qilganingiz bu? Mana bu yoqqa ber. Hali menga xiyonat qiladigan xotin bo'lib qoldingmi? To'xtang, Rustam aka, tushuntirib beraman, to'xtang, baqirmang. Nimani tushuntirmoqchisan? Baqirmang, iltimos, qo'shilib eshitadi. Bolani uyg'otib borasiz, Rustam aka. Men sizga nimaga xiyonat qilishim kerak, sababini tushuntiring menga. Xiyonat qilishdan oldin o'ylash kerak edi shu gaplarni, tushundingmi? Men sizga nimaga xiyonat qilaman? Qayerdan oldingiz bu gaplarni? Rustam aka, to'xtang. To'xtang, iltimos, to'xtang. Hech qayerga ketmayman. Men sizga tushuntirib beraman hammasini. Yo'q. O'zimdan yo'qoldiyapman senga. Men Rustam aka. Senga xiyonat qiladigan xotinni keragi yo'q. Yo'qoldim senga. Yo'qol. Yo'qoldim senga. Yo'qol. Iltimos. Iltimos.
qayerda adashdim, qayerda adashding Rustam? Men bularni deb o'zga yurtlarda qorashlar qilib yursam-u, xotinim menga xiyonat qilib o'tirsa. Tohir haq. Tohir haq, men sodda xotinimga ishonib yurimman-a. Sodda Rustam, sodda Rustam. Men buni bunday qoldirmayman. Men buni bunday qoldirmayman. Xudo biladi. Xudo biladi nechtasi bilan gaplashishga ulgurganikini. Endi ko'chada qanday bosh ko'tarib yuraman? Qanday bosh ko'tarib yuraman, ey Xudo? Men buni bunday qoldirmayman. Men buni bunday qoldirmayman. Oye. Voy. Ha, bolam. Tinchlikmi, voy? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, tong zaharlab. Mani sog'inib qoldingmi? Sog'inib qoldim. Sog'inib qoldim, oyijon. Salimjon, tuzingmi? Qara, shu oxirgi paytda shu bola tagini xullaydigan bo'lib qoldi-da. Bilmadim. Shobodalaganmi? Oygul bechora kunda ko'rpalarni yuvib tozalaydi degin. Men bunday qilmang. Kunda yuvarasizmi? Bu soatni olib, biror vaqtga qo'yib qo'ying. 2gami, 3gami qo'yib qo'ysangiz, jiringlasa, o'shanda bolani olib chiqib to'sing deb aytgan edim. Bola bechora shuni o'rgandi degin. Har kuni soatiga qarab bolani ko'chaga, tashqariga olib chiqadi. Unga ham qiyin bo'ldi-da. Hayajon, men hozir kelaman. Voy. Nimaga? To'xta, to'xta. Kecha ana qo'shnimizning biror mazasi qochib qoldi-ki, Oygul bechora chiqib, tez yordam kelguncha qarashib yordi. Baraka topsin deb qo'shnim bir narsa olib chiqqan edi. Shuni olib chiqib beray, Oygulni berib yuborgan. Hozir Oygulni o'zini olib kelaman. O'ziga berasiz, oyijon. O'zini olib kelaman hozir. Ha, ha, mayli bo'pti. Ay, to'g'ri, tinchlikmikan, ha? Oygul bechora kunda ko'rpalarni yuvib tozalaydi degin. Men bunday qilmang. Kunda yuvarasizmi? Bu soatni olib, biror vaqtga qo'yib qo'ying. 2gami, 3gami qo'yib qo'ysangiz, jiringlasa, o'shanda bolani olib chiqib to'sing deb aytgan edim. Bola bechora shuni o'rgandi degin. Har kuni soatiga qarab bolani ko'chaga, tashqariga olib chiqadi. Thank you.
Nimalar qilib qo'ydim? Men ahmoq. Bir yaxshi xotinimni xiyonatda aybladim, ha? Bolalarimni sarson qildim. Nega shoshildim? Axir so'rasam bo'lardi-ku. Sho'rlik Oygul. Aqalli bitta so'zini ham eshitmadim, ha? Afsus, afsus. Endi nima qilaman? Qaytib borsam kechirarmikin, ha? Yo'q. Borib olib kelaman. Aygül. Assalomu alaykum Rustam aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Aygül. Meni kechir. Men shoshqaloqlik qildim. Seni qiynadim. Bekorchi mishmishlarga ishonib sizlarni sarson qildim. Afsus tamam. İltimos meni kechir. Yur, uyga ketaylik. Sen, men, oğlimiz mazza qilib yashaylik. İltimos senden. Xo'p. Kechirding-a? Rahmat. Sultan aradı değil mi? Hı? Yine kim kimseler? Aziz var, Sardar var. Muhammed Canan var. Muhammed Can, ha oğlum. Daima şunaki inal dost bulup biriyle, ha? Ha. Ay canı sat. Sizden çerçeğediyiz ha bugün? Yoo, çerçemedim. Bronca gelenşke baramız mı? Mayla. Ha oğlum? He, parkı baramız. Parkı baramız mı? He. Siz ne deyisiz? Zor bolardı. Aylanıp gelerdik. Aylanıp gelemiz ha? Hı. Bu mesela sizler tayin alıyorlar. Ay can telefon kuvvetli. Ay can. Hop, ne dedim? Ya. Menga qara. Oyimlarga aytgan tayyor bo'lib tursinlar. Ularni ham o'tib ketamiz. Hop. Alo. Ay can. Assalomu alaykum. Tayyor bo'lib turar ekansiz. Biz sizni olib ketar ekanmiz. Hammamiz birgalikda parkka aylanishga borar ekanmiz. Ure, aylanishga boramiz. Ure. Ure aylanishga boramiz. Ket.